Farzandingizni Rossiya Federatsiyasining nufuzli universitetlarida O'zbekiston hududidan chiqarmasdan ta'lim olishini xohlaysizmi? Unda Rosconsult kompaniyasi sizga siz xohlagan 100ga yaqin yo'nalishlarda o'qishni taklif qiladi. Ta'lim tilini o'zbek tilida qiynalmasdan o'qish imkoniyati bor. 1 va 2-kursdan keyin o'qishni O'zbekistonning oliygohlariga ko'chirish mumkin. Diplom O'zbekistonda tan olinadi va ishlash huquqini beradi. Shu bilan birgalikda Rosconsult kompaniyasining filiali Urgan shahar Samarqand ko'chasi, Adliya boshqarmasi sobiq binosi va Gurlan filiali Gurlan tumani kengash uyi 2-chi qavatda ham bor. Manzil Urgan shahar Yoshlik ko'chasi 21/4-chi uy. Telefonlar 97 kod bilan 603 53 33 93 kod bilan 751 21 65. Urganch davlat universiteti huzuridagi Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumiga o'qishga marhamat. Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlarga o'quvchilar qabulini e'lon qiladi. Kunduzgi va sirtqi ta'limga buxgalteriya hisobi va audit, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi, menejment, kompyuter injiniering, yengil sanoat buyumlar konstruksiyasi va texnologiyasi, turizm, mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik texnologi, elektr va elektromexanik uskunalarni texnik eksploatatsiya qilish va xizmat ko'rsatish, moliya yo'nalishlarga o'quvchilarni qabul qiladi. Texnikumda o'qitish davlat granti va to'lov kontrakt asosida amalga oshiriladi. 11 sinfni tugatib, birinchi kasb yoki mutaxassislik olayotganlar davlat granti asosida o'qitiladi. Texnikumni bitkazganlarga egallagan mutaxassisligi bo'yicha ishlash huquqini beradigan davlat namunasidagi diplom beriladi. Uzoqdan kelgan talabalar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Texnikumda o'qish istagida bo'lgan abituriyentlar 10 avgustdan 10 sentyabrgacha Davlat test markazining may.dtm.uz saytida professional ta'lim muassasalariga qabul bo'limi orqali onlayn ro'yxatdan o'tadilar. Telefonlar 91 kod bilan 435 27 85, 90 kod bilan 579, 93 82, 91 kod bilan 572 67 88. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish sexiga ish stajiga ega bo'lgan malakali yigit-qizlar ishga taklif qilinadi. Telefon 93 kod bilan 203 0033. Xorazm viloyati Urganch tumani Chotko'pir qishlog'ida joylashgan barcha qulayliklarga ega 800 kvadrat metr hovli joy zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Telefon 88 kod bilan 513 76 77. Xalqimiz uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz istalgan fotosuratingizni gilamga portret ko'rinishida tushirib olishingiz mumkin. Urtex Carpet sizga bu imkoniyatni taklif qiladi. Siz istalgan fotosuratni siz xohlagan o'lchamda buyurtma berishingiz mumkin. Manzil Urganch tumani, Sanoatchilar ko'chasi, 2-chi uy. Telefonlar 91 kod bilan 989 77 78, 97 kod bilan 857 77 78. Urganch davlat universiteti huzuridagi Urganch ko'p tarmoqli texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi mutaxassisliklar bo'yicha davlat granti va to'lov shartnoma asosida kunduzgi va sirtqi ta'lim yo'nalishlariga sizlarni o'qishga taklif qiladi. Kunduzgi ta'lim shakli uchun 2 yil, kompyuter injiniering, dasturiy injiniering, buxgalteriya hisobi va audit, kimyoviy texnologiya ishlab chiqarish turlari bo'yicha, mashinasozlik texnologiyasi, ishlab chiqarish ta'limi tarmoqlar bo'yicha, maktabgacha ta'lim tashkiloti uslubchisi, ekologiya va atrof muhitni himoya qilish, sirtqi ta'lim shakli uchun 2,5 yil, kompyuter injiniering, buxgalteriya hisobi va audit, kimyoviy texnologiya ishlab chiqarish turlari bo'yicha, Manzil Urganch tumani, Chondirqiyot qishlog'i, Qiyot mahallasi, Zafarli ko'chasi, 1-chi marshrut. Telefonlar 97 kod bilan 362 76 47, 93 kod bilan 756 87 77, 97 kod bilan 361 79 26. Urganch agrotexnologiyalar texnikumi o'qishga taklif qiladi. O'qish kunduzgi va sirtqi ta'lim shaklida olib boriladi. O'qish muddati kunduzgi 2 yil, sirtqi 3 yil. Kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha qabul kvotasi quyidagicha: veterinariya meditsinasi davlat granti 30 nafar, qishloq xo'jaligini elektrlashtirish davlat granti 15 nafar, to'lov kontrakti 15 nafar, ekologiya va atrof muhitni himoya qilish davlat granti 9 nafar, to'lov kontrakti 21 nafar, buxgalteriya hisobi va audit davlat granti 5 nafar, to'lov kontrakti 25 nafar, kompyuter injiniering davlat granti 7 nafar, to'lov kontrakti 23 nafar, turizm davlat granti 9 nafar, to'lov kontrakti 21 nafar, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik texnologi davlat granti 15 nafar, to'lov kontrakti 15 nafar, agronomiya ekin turlari bo'yicha davlat granti 12 nafar, to'lov kontrakti 18 nafar,
O'simliklar himoyasi va karantini davlat granti 15 nafar, to'lov kontrakti 15 nafar. Raqamli axborotlarni qayta ishlash ustasi davlat granti 9 nafar, to'lov kontrakti 21 nafar. Sirtqi ta'lim shakli uchun qabul kvotasi quyidagicha: veterinariya meditsinasi 20 nafar to'lov kontrakti, qishloq xo'jaligini ekinlashtirish va avtomatlashtirish 20 nafar to'lov kontrakti, ekologiya va atrof muhitni himoya qilish 20 nafar to'lov kontrakti, buxgalteriya hisobi va audit 20 nafar to'lov kontrakti, o'simliklar himoyasi va karantini 20 nafar to'lov kontrakti, manzil Urganch tumani Qo'ybo qishlog'i, Hojiboylar mahallasi. Telefonlar 97 kod bilan 511 82 54 97 kod bilan 364 23 28 94 kod bilan 112 40 60. Xorazm viloyati Urganch tumanida joylashgan baliq hovuziga oilali ishchilar ishga taklif qilinadi. Uzoqdan kelganlar issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Telefonlar 97 kod bilan 792 25 75 97 kod bilan 670 74. Hurmatli tabiiy gaz iste'molchilari, To'rtko'l tumani hududidagi Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'ini, Ibn Sino, Beruniy, Guliston, Yangiobod, Shodlik mahalla fuqarolar yig'indagi iste'molchilarni tabiiy gaz bilan ta'minlovchi yuqori bosimli gaz quvurda To'rtko'l tumani gaz ta'minoti bo'limi xodimlari tomonidan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish, sozlash, ta'mirlash ishlari olib borilishi munosabati bilan 2022 yil 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi sentyabr kunlari soat 9:00 dan 18:00 gacha tabiiy gaz yetkazib berish vaqtincha to'xtatilishini ma'lum qilamiz. Hurmatli tabiiy gazdan foydalanuvchi xonadon egalari, gazdan xavfsiz foydalanish qoidalariga amal qiling. Bu bilan o'zingiz, oila a'zolaringiz xavfsizligini ta'minlagan bo'lasiz. Xonada gaz hidini sezsangiz, darhol gaz jo'mraklarini berkitib, derazalarni ochib, xonani shamollating va 104 hamda 533 04 52 telefon raqamlari orqali avariya dispetcherlik xizmatiga yoki 533 04 47 ishonch telefon raqami orqali tuman gaz ta'minoti bo'limiga xabar berishingizni so'raymiz. Yangi Gentra Elegant qora rangli avtomashina sotiladi yoki ikkilamchi kreditga beriladi. Murojaat uchun telefon 90 kodi bilan 738 72 55.